Aytib qo'ydim, keyin bormoqchiman. Nimani aytyapsiz? Нет, вот tishlarim ko'rinyapti-da urda. Ha. Yo'qligi. Ha, shuni ham ko'rsin-da Zarina, tishi yo'q desam, keyin tish qo'ydirib borsangiz yoniga, Ну? Bular tish qo'ydiribdi, нахуй tegmayman deydi keyin. Qani tegmaydi? Как нельзя? Надо зубами идти же, блядь. Mana shu narsa mani ushlab qo'yibdi-da. Я uyalayapman unga bunday borish betish. Qani tishlaringiz? Не, сейчас не буду. Ha, нормально выглядите, брат. Не, нормально. Ha, qachon endi tish qo'ydirasiz endi? Hozir mana, короче, yangi yilgacha qo'ydirib olaman. Keyin boraman. Ha, u ham kampir bo'lib qoldi sizni kutaverib. Voy, бля, не говори. Вообще, бля. Zarinani ikkita tug'ilgan kunini, блядь, 35 лет в том году ей было. Ha. Man это, man Siz bu yoqqa, yo, siz bu uzr so'rayman. Man uni, короче, tushuryapsizmi? Ha. Man uzr so'rayman, Zarina. Я тебя не смог поздравить. Я тебя через этот O'zbegim taronasi orqali san tabriklamoqchi edim yubiley bilan, с 35-летием. Ну, man anavi topolmadim telefon. Ha. Да, вот. И еще что? Как говорится, Yo, siz hozir qarangda, siz bu yoqqa uni muhabbat deb yuribsiz. Ну, A, bu uchinchi yerga tegyapti, bilasizmi shuni? Нихуя. Qo'ying sizga. Это нет, это неизвестно никому. Yo, sizga maylimi Xudo shuni? bo'lmasa, man bilmayman, ha? Maylimi уже yerga tegsa yana? Yo'q. Manga tegan. Я это, Ha, bo'lmasa boringda tezroq. Boramiz. Ha, давай, hammaga salom ayting. Я Зарина, я люблю тебя. Это главное. Да.